Ya, mashinani orqasidan olish kerak. Mercedes AMG GT qiruvchi 40 ming probeg, kraskasi top-toza va yaxshigina komplektatsiyali kelib qoldi. Qarang, orqa oldi oporniklari perforatsiyali bo'yasibdi. Keyin mana qarang. Buyurtma akustika sistema, abduf va griflar bor. Koja sidenalari ham ko'rasiz, manufaktur, rombikli. Sidenalar ko'rasiz, AMG yozuvlar. Полный звездный neva bo'yasiz. Tam o'rta konsoldagi boshqaruv paneli knopkalarini ko'rasizmi? Voy dod, rostagazim. AMG GT 43 3 litr biturbo motor bo'ladi. Chiroylikgina bexliplari bor ekan, ovozi bor. Kraskasi toza, 40 ming probega ahamiyat bering. Tiniq holatda. Mashina faqat kir, yuvsa yaltiraydi. Srashniga 85 mingga bosib olsangiz bo'ladi. Bu mashina ishqozlari ko'p, temurli probegi kam, tiniqlarini qidirib yuradi ko'p.